Şöyle dostlar 75 kilogramdan pas emas edi bu cek. Теперь приветствую его соперников в красный угол. Добро пожаловать, Чамшитри! А он и рахибы Джамшит Рыхсиев. Ирдашима. Бойцами. Первый синий угол. Бойцу 18 лет. Рост 1,79 сантиметр. Вес 62 килограмм. Ровно. Тренер Эльдияр Арапаев. Он мастер спорта и чемпион Кыргызстана по боксу. Представляет спортивный клуб Айколь Манас Кыргызстан. Тимурлан Борс. Курстанбекулу. Тимурлан Курстанбекулу. Dastavar bizga tanishib o'tildi yana bir bor va endi yutdoshimiz. Baytut 29 yil, rost 17 santimetr, vest 63,5 kilogram. Trener Ihror Rixsiyev. All master sporta po boksu, prof rekord 13-ta jang, 7-ta g'alaba prezident. Sportivniy klub Ahmad Yangiyol. Jamshid Jamshid Rixsiyev Yangiyo'l shahridan Ahmad klub vakili Ahmad Yangiyo'l klubidan jang olib boradi. Umuman olganda mana shu klubdan aynan Yangiyo'ldan bir qator jangchilarni bugun bokschilarni ko'rdik. Anchagina ulkan mahoratga ega bo'lgan sportchilar guvohiga aylandik va o'ylaymizki shubha qilmaymiz. Aslini olganda ham Jamshid Rixsiyev ular shular jumlasidan bo'ladi. Jang boshlandi. Shoshmasdan o'ng qo'l yon taraflama zarba. Rixsiyev ijrosida. Qirg'iziston vakilanchigini yosh chap qo'l qorin qismi bosh qismi ammo javob qaytardi hozir. Rustambekovlu va shturm davom etyapti. Diqqat bilan vaziyatni kuzatib boryapti. Referi chunki anchagina tezkorlik bilan ishga kirishdi Jamshid Rixsiyev. Oh mana bu boks, mana bu jang. Oh, o'ng qo'l yon taraflama zarba, biroz qaqidi raqibi. Yana o'ng qo'l ishga soldi, endi chap qo'l, o'ng qo'l. Qorin qismiga bir qancha zarbalar va hisob ochilyapti. Islombek Tursunboyev hisobni ochyapti. Jang davom etadi. Chapaqay Rixsiyev yaxshi mahorat egasi qarang yana ikkita zarba qorin qismiga yana bir zarba endi turish qiyin turishyapti sekundantlar lekin og'riq juda katta jigar qismiga zarba o'tkazib yubordi yuz tuzilishdan ham ma'lum barchasi
Islombek. Oh, cross. Yana cross va bo'ldi. Endi bo'ldi. Endi tamam. Endi turmasa kerak. Mana bu shiddat, mana bu jo'shqinlik, mana bu jang do'stlar. Jamshidbek Rixsiyev. G'alaba. Bo'ldi. Mana shu Jamshidbek Rixsiyev. Ahmad klub. Yangiyo'l shahri. Ajoyib bo'ksh ekanligidan namoyish. Fursatdan foydalanib hozir keyingi jang ishtirokchilari tanishtirib o'tiladi albatta. Yana bir bor mana shu jang kechasi tashkil bo'lgan. Insonlarga minnatdorchilik bildirib qolamiz bevosita Feruz Yo'ldoshev va albatta Nodir Qodirov uni ham alohida ushbu turnirni tashkil etishni boshlanishiga o'zining ulkan hissasini qo'shgan. Rixsiyev nishtamiz. Otabek Umarovga kattadan katta minnatdorchilik bildiraman. Qolaversa, O'rta Osiyoning prezidenti Nodir Qodirov va bizning boks hozir Ahmad klubimizning prezidenti Ferizbek Yo'ldoshevga va murabbiylarim aka Едем далее. Следующий поединок. Судейская бригада. Боковые судьи. Форматов Абдулгафаров и Махгамов. Так, Ролев, Канат Гурьев, Зелузна. Пошлям Мастая Гунегетки. А я не дыхат хлямас, везде. Azamat Ergash dastavval ringga chiqib kelmoqda. Uning ko'k burchagiga. Buxoro shahridan.